Judayam mazali va brashrinki yaxshi. E, nigadir qornimdan g'alati ovoz chiqyapti. Chota ni to. Op, yam, yam, yam. Yo'q, faqat bu emas. Bu emas. Yo'q. Tezroq yugurish kerak, tezroq yugurish kerak. Kim bor bu yerda? Kim bor? Tezroq chiqsa. Yo'qol. Vah, buldum. Endi bemalol ovqatimni yesam ham bo'ladi. Xo'p, bo'ldi. Xo'sh, eshik taqilladimi? Ey, kim bu? Qani? Haqqi yo'q ketdi. Xo'sh, kimdir eshikni taqilladi? Bu nima? Mana sovg'a bo'lsa kerak. O, kitob bor ekan. Qani bitta o'qib ko'ray-chi. Xo'sh. Senga sovg'a, ichida o'rgimchak odamning narsasi bor. Ishlatishing bilan o'rgimchak odamga aylanasan. Aylanasanning o'rniga oyoq bilan yozganmi bu? O'h, mayli, mana bu narsa bo'lsa kerak. Rostdan qaraylar. O'rgimchak odamning narsasiga o'xshab tiqib, o'rgimchak rasmi bu nima bu? Qani, bitta ishlatib ko'ray-chi. Voy! Voy! Voy, mana aldadi. Bu urgunchi odamniki emas-ku. Shumol odamniki bu. Nima qilaman, xalos bo'laman. Qo'rqitmayapti. Endi nima bo'ladi? Mamitda karta bor ekan. Kitob degani nimadir yo'qmidi? Aa, mamitda men uchni ko'rmayapman. Davomi ham bor ekan. Ana qaniymiki? Xaritada ikkita kichkina ko'k narsalar belgilangan. U yerdan menga 30 ta olmos olib kelishing kerak. Agar olib kelmasang, shu holingni qolasan. Voy do'st, endi nima bo'ladi? Yo'q. Yaramas hali ishimni bitirib bo'lmagan edim. Shu ishing uchun kichkina bo'lib qolasan. Ahahahaha. Voy yaramas. Bu xaligi bu. Yaramas, anu xonada o'tirgan. Hop, mayli, kartadan nima ekan? Xo'sh. Bu yoqda. Keyin bu yoqda. Joyda bor ekan. Okey. Voy, kichkina holimni boramanmi mana? Mana kichkinaligimni qaranglar. Endi nima qilasiz? Qattaram oldim shuni. İçi sop koy. Oy, mama narsalar qatta paydo bo'ldi, hozir yo'q edi. Nima bu, qaltami? Bu nima bu, lapatkami? Qanaqa narsa bu, qani bitta ishlatib ko'ray-chi. Kichkina. Kichkina narsalarni olsam bo'lar ekan. Xo'p, qani davay, mam yo'g'iga o'rmondagi borib ko'ray-chi. Birinchi botdan chiqish kerak. Menga loyli kerak, loyli. Voy, bu balandligini. Loyli mana mana shunda olib turaman. Xo'sh, olani. Shunday qilib mana shunda olib tursam, chiq, chiq, chiq. Oz tepaga chiqib olaman. Qani, bo'ldi, va nihoyat tepaga chiqdim. Voy, bu kichkina bo'lib qachon yetib boraman? Xalta ham berib qo'yibdi. Menga bo'ldi. Xo'sh, voy, yana tepaga chiqamanmi? Xo'sh, ana yana tepaga, ana. Bo'ldi, menimcha yetib keldim. Mana bu bo'lsa kerak. Voy, teshikdan tushib ketmayman ishqilib. Yo'q, tushib ketaman. Menda 40 ta kichkina narsalar qopti. Ko'proq olishim kerak. Mana bu yerda yana olaman. Ko'proq tashlayman. Let's go, do'stlar. Ketdi. Xo'p, mana ketyapman. Yaxshi, qishlog'imizni qarayman. Mana uyimni qarayman. Katta turibdi. Hammanikidan katta. Ha. Mana bu oq narsa nima bu? Mana qanaqa narsalar? Voy, mashdan o'tamanmi? Do'stlar, men qanaqa qilib bu yerdan o'taman? Lava. Bitta tushsam o'laman. Kichkina bo'lib ketib qolaman-ku.
Hop, 13 gün yaxşı blok olubman. İndi sekin boraman, maşına qılıb. Sekin düşüb getməsdən, maşına qılıb qurub-qurub boraman. Hoş, yani yaxşı, yaxşı. Hop, hop, tez rotez. Yox, yox! Buldanı, hop, yaxşı. Hop, indi yana uzunlaştırıp borç geri. Uymam bunu. Kanı nar yolladan uçuşum geri. Vay. Ene. Ene. Hoş yaşı. Yok. Hoş. Yaşı. Yaşı. Ana tezro tezro borç geri. Hali. Yani ikide joy var ekan. Bunu otganim bilan keyin yana ikkinchisi ham bor ekan. Vay. Qani yaxshi. Bo'ldi, bundan ham chiqib qoldim. Xo'sh, sekin, sekin. Bo'ldi, bundan ham chiqib, anotda qanaqadir sanduq turibdi. Nima ekan u? Xo'sh. Sekin. Nomini uzoqroq ekan. Yarama. Xo'sh, oxirgisi qoldi. Oxirgisi yaxshi. Sandiqga yetib oldim. Buning ichida qanaqadir nimadir bor ekan. Menimcha nimadir kerak bu. Xo'p, endi ana eshigiga qo'yib ochsam kerak menimcha. Menimcha shunaqa. Xo'p, mayli. Qani men tezroq qurishni boshlaychi. Va nihoyat o'tdim bundan ham do'stlar. Keyin pastga tushsam kerak. Hop, qana bo'lmasam sekin bu yerdan o'tilan 1 2 3 ta o'tadigan joy qoldi. Nechta zo'r qoldi? Mashinadan o'tsam zo'r bo'ladi. Oxirgisi va nihoyat chiqdim. Hop, endi buni qo'yish kerak. Buni uchun ham tepaga chiqishim kerak menimcha. Va nihoyat. Voy, nima bu? Labirintmi? Yo'q, do'stlar. Ham bitta sandiq ketdi. Mani tomi ketgan deb o'ylaydi do'stlar. Men yo'lni bilaman. Chunki mani miyam yaxshi ishlaydi. Sandiq. Yaxshi, bu yerda olmos bo'lsa kerak. Nihoyat men endi bundan qutulaman. Olmos. 10 ta olmos bor ekan. Yaxshi, endi bu yerdan chiqib olib keyingisiga borishim kerak. Xo'p, endi keyingisi qani? Xo'p, keyingisi mana bu joyda bo'lish kerak. To'g'rimi, xo'sh, kesar. Mana mana shu tomonlar dedi. Xo'p, qatti ekan. Mana u tomonlar dedi. Qani bo'lmasam ketdi. Mana bu tomonda ekan. Menimcha mashi. Mana yaxshi. Mana mashi, mashi. Xo'p, bu yerda qanaqa joy ekan? Bu yerda ham xuddi shunaqa. Mana bu yerda qanaqadir taxtami? Qani ko'richi, xo'sh, ochamiz. Qani do'stlar, ketdi. Tezroq tepib chiqish kerak, pastga cho'kib ketyapman. Voy, nima bu? Rasmlar muzeyimi? Bu yerda nima qilamanman? Qiziq. Bu yerda nima qilaman? O'ylab ko'raychi. Xo'sh, rasmlarni yo'q, rasmlarni yirtsam yoki nimadi? Rasmlarda ajrab turadigan rasmni qidirishim kerakmi? Yo'q. Qarachi, ko'ramiz de rasmni tepib ko'richi. Oy, yuvib qoldi rasm. Buni joyiga qo'yib qo'yaman. Menimcha rasmlarning orqasida nimadir bor. Buchi. Buni orqasida hech nima yo'q. Tepalarga qanaqa chiqaman? Mana. Bu rasmning orqasida hech nima yo'q ekan. Yaxshi, men bilib qoldim. Bu yerdachi? Bu yerda ham yo'q.
Mamutdan yo'q edi menimcha. Bu yoqroq qarasam, rasm yo'q bo'lib qoldi. Ana-ana. Ha, menimcha u yerda ham yo'q. Mamunda ham yo'q edi. Suv ekanlarchi. Ha, bu yoqda ham yo'q. Mana mamutdachi. Ha, bu yoqda ham yo'q. Xo'sh, u menimcha u yerda ikkita bir xil turibdi. Pastigilarni ko'rdim. Mana mamutda bo'lsa kerak menimcha. Xo'sh. Oh, mana topdim nihoyat. O olmos nechta bo'lib 20 ta bo'ldi. Kartada boshqa ko'rsatilmagan. Demak, qolgani ham shu yerda bo'lishi kerak do'stlar. Xo'sh, menimcha tepalarga chiqib qarab ko'rishim kerak. Sekin yana birinchi mash tomonni qarayman. Xo'sh, yaxshi, yaxshi. Manutda yo'q menimcha. Xo'sh, qarish kerak bu tomonini ham rasmmi? Qani? A, yo'q, buni o'zim teshib tashadim. Yo'q! Voy, momo xaltiroy, yomg'ir boshlandi. Menimcha mana bir rasmda bo'lishi kerak, chunki to'rt yoqib qo'ygan, boshqa rasmlar boshqacha emasdi. Chotda to'rt yoqib qo'ygan, mana bitta sharbat, bu yerda to'rt, demak to'rt bilan sharbat ichyapti. Bu degani, demak, bular orqasida cho'ta normalni narsa bor degan do'stlar. Xo'sh, chiqamiz. O, qanaqadir teshik do'stlar. Men adashmabmi? O, yaxshi. Xo'sh, endi bunisini bunaqa. Xo'sh. Bo'ldi, chiqdim. Nima ekan? O, yaxshi, qolgani ham shu yerda ekan va menda do'stlar 30 ta olmos bo'ldi. U aytganidek. Demak, men o'z yo'lini topishim kerak endi va men katta bo'laman, asl holimga qaytaman do'stlar. Qani bo'lmasa men tezroq uni topayman, undan sekin tushib olishim kerak oldin. Yetil, to'xta. Qara, men ham etga olmoslaringni olib keldim. Men hammasi senga. Menga endi narsalarimni qaytar ber. Qaytar ber, mana hammasini tashladim. Katta bo'lik narsani ber. Oy, berdingmi? O, rahmat. Nihoyat endi o'z holimga qaytaman, do'stlar, nihoyat. O, mana o'z holimga qaytdimmi? Yaxshi. O'zim xonimga qaytdim do'stlar. Mana hamma narsa qotdi. Yaxshi, eshik bilan bo'yim baravar. O, nihoyat. U, nihoyat endi bemalol uyimda o'tiraman bo'ladi. U, nihoyat do'stlar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin.